Buxoroyi Sharifni ta'riflashga so'z ojiz. Shahar o'z nomi bilan sharif va balkida hech qanday ta'rifga ham muhtoj emas. Bu zamin shu qadar tabarrukki, keng tarqalgan rivoyatga ko'ra, Buxoroda nur osmondan emas, yerdan taraladi. Bugun BBC O'zbek xizmati bu muborak maskanning mashhur va shu bilan birga bir qadar yashirin, ko'plarga ma'lum bo'lmagan go'shalariga sizlarni sayohatga olib chiqadi. O'tmishda xonlik markazi bo'lgani, qadim va tarixiy me'moriy yodgorliklari bilan birga Buxoro islom dinining rivojiga ulkan hissa qo'shgan ilohiyot markazlaridan biri sifatida ham dong chiqargan. Shuning uchun butun jahondan sayyoh va ziyoratchilar bu zaminni bir marotaba bo'lsa ham ko'rishga, uning muqaddas qadamjolariga qadam ranjida qilishni orzu qilishadi. Islom olamida tutgan alohida o'rnidan tashqari, shahar bag'ri kengligi bilan ham ajralib turadi. Turli millat va e'tiqoddagi har kimni xush qarshilaydi. Keling, sayohatimizni Buxoro tashqarisida, shahar shimoli g'arbida joylashgan Bahouddin Naqshbandiy maqbarasi ziyoratgohidan boshlaylik. U yerda bizni mashhur xattot, tasavvufshunos va mudarris G'afurjon Razzoqov kutib oldi. Tabiiyki, ziyoratimiz duodan boshlandi. بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد إلهي پروردگارا اوقلیان تلاوت مبارکنی سوالردن برچمیز بهرم ایلب بزدن دعای فاتح امید ده بگن برچم مرحوم مرحوم رحم ایلب الله تبارک و تعالی حضرت بهاءالدین نقشبند اولوغ علامانلار یتپیرنی روحلرنی بزدن خوشن ایلب اولردن فیض برکاتلردن الله نصیب ده ایلسن Allah tabarak ve teala yurtimizni farahon aylab, balo qazori aslasin. Kishkor dehqonlarimizga, hosildan chorolarimizga har bittasiga omad ato aylab, yurtboshimizni amon aylab, oqilona siyosatlarga Alloh taolaning o'zi madadkor bo'lsin. Yurtimizni gullab yashashga sabab chibirdigan zotlarga Alloh taolani madadkor bo'lsin. Alloh tabarak va taala ulug' ulamolarimizning fazlidan barakotlar nasib aylab, yurtimizni bundan ham farahon bo'lish nasib aylasin. صلى الله تعالى خير خلقه محمد وصحبه اجمعين برحمتك ارحم الراحمين Shundan so'ng taniqli xattot o'zining shu ziyoratgoh hududida joylashgan kutubxonasiga taklif qilib, qadim kitob va yozuvlar to'plamini namoyish qildi. Uning aytishicha, qadim yozuvlar tarixiga qiziqish unda bolalikdan paydo bo'lgan. Yoshligimdan bo'lsa, men xattotlikka juda qiziqqanman.
رحمت دعامز والارمز در نوائی فضولی حافظ بیدل کتاب دارن یادن بیدی شده او خوشب یادلش گرد و خطات نکم اولادن بعضی بلدن اولادن اولگنگمز و اولار biz qiziqtirganlar. Men shundan boshlab rahmatim uyimizda masalan o'sha paytda saqlangan Qur'onlar bo'lgan, chiroyli Qur'onlar, xatlar bo'lgan va keyinchalik biz mana katta bir kolleksiya to'plaganmiz. Xattotning o'ta noyob kitob va nashrlar to'plamini tomosha qilar ekansiz. Ularning tarixi va o'zgachaligi haqida juda ko'p savollar paydo bo'ladi. G'afurjon domla bu savollarga javob berishga hamisha tayyor. Uning aytishicha, qadim nashrlardagi arab yozuvlarining 40 ga yaqin turini o'rganib chiqqan. Ular hozirgi davrimizda 40 ga yaqin uslubi bor. Eng qadimgi uslub mana payg'ambar alayhissalom zamonlarida yozilgan xat usullari bor. Buni maqali xat deb aytiladi. Maqali xat deganimizda birinchi bo'lib maqalimni yasol degan kishi xatni ixtiro qilgan, shuning uchun maqali deb aytiladi. Endi bu xat ham bir paytlar maqali deyilgan. Maqali deyilgandan keyin Hazrat Usmon roziyallohu anhu Qur'onlarni 7 ta yozganlarda bittasini Kufaga yuborganlar, bittasini Bahrayga yuborganlar, bittasi Yamanga, bittasi Mehrga, bittasi Madinada qolgan. Shuning uchun bizga yaqin bo'lgan Kufa shahri hozirgi Iroqda shu Iroqdagi Kufa shahridagi Qur'ondan nusxa olgani uchun Kufil Qur'on deb ataldida va xatga Kufi xat deb ataladigan bo'ldi. Aslida bu xatning nomi Maqali deyiladi. Lekin Kufa Qur'oni degandan keyin xatga Kufiga atama kirib qoldi. Chunki bu atama hozirgi paytda butun dunyoda shu Kufi deb aytilyapti. Chunki Hazrat Usmon zamonlaridan keyin Kufada Hazrat Ali roziyallohu anhu o'sha yerda xalifa bo'lib turganlar. Shu Kufi Qur'on deb atamaga kirib qoldi. Mana bu yerda ikkinchi o'rinni ko'rsatamiz. Mana birinchi bo'lib mana Kufi xati desak, Maqali xati o'sha davr talabiga javob bera olmaydigan bo'ldi. Chunki Kufi xati uzun-uzun yoziladigan, shunda juda vaqtni ko'p oladigan, joyni ko'p oladigan bo'lib qoldi. Qarangki, mana hadislar yoziladigan bo'ldi, ko'chiriladigan bo'ldi. Bularning hammasida qarangki, bizga hojatimizga yarasha bu javob bermaydigan bo'ldi. Shu uchun ehtiyojga javob bermaydi. Shunda Ibn Muqlat tomonidan hozirgi nasx xati ixtiro qilindi. Nasx xatidan birga sunus xati, rayhoniy xati, tavqi xati shundan birgalikda yana mag'ribiy xatlar, rayhoniy xatlar, nasna boshqa xatlar ixtiro qilindi. Keyinchalik Ibn Bavoz zamonida bu xat 16 yetdi. U kishidan Ibn Bavozdan keyingi paytda hozirgi paytga kelib, hozirgi paytda taxminan 40 ga yaqin xat uslubi dunyoga mashhur bo'lib qoldi. Muhammad Rasululloh. Pastdan tepaga qarab yozgan ekan. Lekin bu yozma yodgorliklardagi ba'zi juziyotlar odamni tom ma'noda hayratga soladi. Masalan, payg'ambar alayhissalom muhri tushirilgan maktub nusxasi. Payg'ambar alayhissalom zamonlarida Qur'on ham shu xatda yozilgan. Keyinchalik payg'ambar alayhissalom o'z atroflaridagi hukmdorlarga xat yuborganlar. Va ularga xat yuborishda aytishganki, agar to unda muhr bo'lmasa, ular xatni qabul qilmaydi deb aytishgan. Shunda payg'ambar alayhissalomga Habashi aqiq toshidan bir uzuk yasab, o'sha Muhammad Rasululloh degan kalimani unga uyishgan. Va keyin qaysi yerga xat yuborsalar, mana Misr podshosi muqovizaga yuborganlar, Herakl deymiz, Herakl hozirgi Suriyadagi podshohga xat yuborganlar, Fors podshosi Kisroga xat yuborganlar, ularning hammasi mana shu xat bo'lgan xatlarda islomga chaqirganlar. Keyin sizlar bir bo'laylik, Alloh taolaga bandalik qilaylik degan
kelimelerini yazıp ahirde mühürler koyuyor. Muhammed Rasulullah diyen mühürde hatlar yazıp bugün şunu koyuyorlar. Bana bu hazırki hattın noktası Türkiye'deki Türk halkı müziğinde saklanadı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu Mısır padişahı mukavvası gibi var geldi. O kişi Peygamber aleyhissalatü alıp o kişiye cevaben bir de ulağı var geldi, bir de iki de kenize gibi var geldi ve ancak hediyeleri var geldi. Bu kençelik öntürkücü asır ahırlarda Mısır'daki kenizlerle tapılıyor. Ve kençelik bu Türkiye'deki halkı tüp kavuğu müziğinde saklanıyordu. Ushbu qadim kitob va Qur'oni Karim nusxalarining qanday siyoh va nimalarga yozilgani haqidagi ma'lumotlar ham biz uchun juda qiziq edi. Mana bu ikkinchi varaqimizda mana ko'ramiz. Hazrat Usmon Qur'onlarining nusxasi. Bunda bu o'sha paytda kiyik terisiga yozilgan bo'lgan. Buni o'sha paytdagi afs deyiladi hozirgi tilimizda mavzuy degan o'simlik bor. Oşan meyvesinden tavırlanken siyah bile yazılırken. O siyah özü kızgışlar bulup, ok sarı oranını bulardı. Ona min yıldan beri o içmez, durdu. Ona üslubu ciddi, yugardan gitmeydi bu. Şimdi neden mağazadan saklanken yazılırken tavırlanken. Bu, şimdi yazılarında tayyarlaş siyahı hem mevcut hazır. Bana hazır ki payıda kalırsak ben şu haddi yazgenden ki etrafını tilla bilen sekin işletilgen. Her bir harfinin etrafı tilla bilen işlengen. Yazı bölgenden ki işlengen. Bu birinci. İkinci, Kur'an bana verdiği ikinci varakımızda mağribi hatı. Mağribi hatı hem bana her bir surenin başlayışında Bismillah'dan aldın, surenin yanı yazılırken bulup, tilla bile işlenken. Etrafı hoş yakılırmakken. Bundan ki bana tavkikatı, tavkikatı da bunda Kur'an varakları çırağını kılıp etrafı bezelken ve hem de unvan kılınken. Unvanını tilla bile işlenken. Tilla bile. Ve her ayetten ki nokta desek, ayetin ahirinde tilla bile nokta koyulurken, çıralı kuruyken, taraf nokta koyulurken, ayet ikendeki bilgi gelir çünkü. Direkt bana bunlar nokta vazifesinde geldi. Mazır, özel. Bana buradan çok tavkı hatiden bir varak. Neki bana nas hati bile sulh hati küçülürken Kur'an hati. Bu çıralı ilgi şundan ibaretken, uç katarda katta katta kılıp sulh katı yazılıyor. Ve ortası da küçük nas katı yazılıyor. Küçük Kur'an. Bu an Samarkand Kazı yazılıyor. Kur'an-ı Kerim varaklardan biri. Bana bu, bana ikinci bana bu 15. asırda Kur'an-ı Kerim. Ve nihayet de bu yani bizetilgen. Çünkü bana Amir Temur zamanlarda, ondan ki bana Şahruh zamanında, ulamak zamanlarında Kur'an'da küçülürken de elbette bir şey de hem çıvaldı bezak verilirken hatta ki altın nakşılar hem kılınken Allah Allah, hatta ki bundan taşkarı ne fakat Kur'an-ı Kerim'e bazı bana Firdevsi'nin kitapları gel, Ali Şehir'in koyu kitapları gel, Cami'nin kitapları gel çıvaldı Allah Allah kılınken bu kitaplar şah eser hesaplanırdı. Asasen Paşalar için, kudamlar için, katta boylar için alâhide zor hattatlar, çıralı hattatlar kitabını küçürgenlerken lavahlar gibi bergen. Lavahlar çıralı kılıp Kur'an'a lavahlar çetişken. Hatta lavahdan ki yine cahı koyulurken nakkaşlar için, rassamlar için. Ularken alâhide keyinçelik tayyorla gendeki ki sahaflar verilgen. Sahaflar çıralı mukava kılışgen. Bu kavaları çıralı kılıp bizetilgen. Çünkü bana şu küp kitaplarımız hazır ki peyde saklıngeni asasen şah eser sallanadı.
Qur'onlar ham ko'pincha podshohlar uchun tayyorlangan, ularni ular uchun maxsus tayyorlangan, maxsus naqqoshlar, lavohlar, sahoflar ularga tayyorlab berishgan. Mashhur xattot bilan suhbatdan tanaffus olib, shahar markaziga yo'l olamiz. Shaharning eng dongdor ko'rki, asrlar osha amir va podshohlarning saroyi bo'lmiş Buxoro arki. Bu me'moriy yodgorlik tarixi juda keng qamrovli. Ammo va'da berganimizdek, keling, u yerdagi ko'plarga u qadar ma'lum bo'lmagan jihatiga to'xtalaylik. Alp qalasidagi masjidda aynan o'z davriga xos muhtilish uchun Qur'on kitoblarini ko'rgazmasini qilganmiz. Ark ichida bir vaqtlar amirzodalar namoz o'qigan masjidda hozirda Qur'oni Karim maxsus muzeyi tashkil etilgan va turli Qur'on nusxalari namoyishga qo'yilgan. Muzeyi rahbari ulardan ba'zilarining tarixini bizga so'zlab berdi. Insonlar yaxshiroq tushunish uchun qay davrda qanday bo'lgan Qur'onlar, chunki eng o'sha ilmli kishilar o'zini bilimini saviyasini aynan shu kitoblar orqali bilishgan va shu kitoblarga berishgan, uni ko'chirishda, tayyorlashda o'z hunarlarini, mahoratlarini ko'rsatishga harakat qilishgan. Mana bu yerda Qur'onlarimiz, mana Qur'oni Bag'ali, Qur'oni Safari yoki Qur'oni Kissagi deb yuritilgan 17-asrga oid mana bu kitoblarimiz pastda qo'l yozma hisoblanadi. Yuqoridagi kitoblarimiz esa tosh bosma hisoblanadi. Pokistonda, Turkiyada, Qozonda dastlab tosh bosma kitoblar bizga keladi-yu, mana 8 qirrali Qur'onlarimiz bor. Ya'ni shular insonlar bilan doim birga yonlarida yurgan. Misol uchun ularni aynan haj safarlarida birga bo'lganlar bilan. Mana markazdagi Qur'onimiz 1.5-2.5 cm o'lchamda bo'lib, dunyodagi eng noyob eng kichkina Qur'on kitoblaridan biri hisoblanadi. Uni pastda ham mana bizgacha uni g'ilof yetib kelgan, bu ham bizni muzeyimizni katta yutug'i hisoblanadi. Yuqoridagi mana ko'rib turganlarimiz juda qimmatbaho toshlardan tayyorlangan sandiqcha, alohida she'riy baytlar bitilganki, 1915-yilda Makkada tayyorlanib, mana shu buxorolik haj safariga borgan musulmonlarga sovg'a qilib yuborilgan. Mana bu eng kichik Qur'on deganingiz qanday qilib kelib qolgan? Endi buni alohida unday tarixi bizga saqlanadi. Chunki bu kitob sandiqimiz tarixi o'zida yozilgan. 15-yilda shu Makkada tayyorlangan. Bu kitobimizni aytib o'tganimizdek, o'sha Qur'on kitoblarini aynan kotiblari aynan bu yerda ba'zilari faqat kotibi saqlangan. Ko'pchilik kotibi qayerda chop qilinganligi haqida ma'lumotlar saqlanmagan. Yana qanday qiziqarli Qur'on nusxalari bor ko'rgazmangizda? Mana bu tomonga o'tsak, yana bir ajoyib Qur'onimiz bor, mana Qur'on Karimning tarqiq xatida bitilgan nusxasi, ya'niki o'sha 13-14-asrlarda o'sha arab tilining, arab nusxasining tarqiq xati amalda bo'lgan u Qur'onlar ham aynan shu xatda bitilgan. Ko'rib turganimizdek, juda ajoyib bezaklar bilan ishlangan, har bir o'sha oyat tugagan joyda alohida yulduzcha shaklda nuqtalar berib borilgan. Atrofiga e'tibor bersak, turli xil yozuvlar bitilgan, ya'ni arab o'sha tilida bo'lgan Qur'on kitoblari. Bizni xalqimiz asosan forsiy yoki turkiy ilm olishgan, shu tillarni mukammal bilishgan va uni atroflarda tarjima yoki izohlari berib borilgan. Mana bu tomonda kitobimizni alohida har bir kitobning o'zini tarixi ham mavjud, ya'ni muhr qo'yilganki, ma'lum bir insonga tegishliligi, faqat qurbi yetadigan yirik kutubxonasiga ega bo'lgan insonlarni kutubxona muhri bo'lgan, ya'ni mana shu kitob yoki mana shu mulk kimni vaqfi, ya'ni mulki ekanligi haqida mana shu muhrlargacha bizga saqlab qo'yilgan. Bular esa kitoblarimizni tarixini, o'zini tarixini ochib berishda katta manba xizmat qiladi bizga. Demak, biz ko'pgina Qur'on nusxalarining kimga tegishli ekanligini bu muhrlardan bilib olamiz. Lekin ko'p hollarda aynan xattot kimligini bilmaymiz. Buning sababi nimada? Endi Qur'on kitoblari bilamiz, vahiy bo'lib tushgan. Ya'niki, ularni bir kishi ijod qilmagan, ma'lum bir inson tomonidan bitilmagan. Shuning uchun barcha Qur'onni Qur'on kitoblari uning nusxasi deb yuritiladi. Ya'niki, uni kitobat qilgan kotib o'zini ismini yozib qoldirmaydi. Ya'niki, uni hech kim ijod qilmaganligi uchun. Aynan Qur'on kitoblarini oxirlarda ushbu kitobni Allohning bir faqir bandasi, faqir quli, uning o'sha yaxshiliklardan umidvor bir faqir kishi bitib qoldirdi kabi so'zlar mavjudu kitoblarni oxirida. Aynan kotibning ismi bitilmagan, ya'niki kotib o'zini ko'rsatishga harakat qilmagan Qur'onni ko'chirish davomida. Bu ham bir
musulmonchilikning odobi hisoblanadi. Muzeyimda namoyishga qo'yilgan yana ko'plab Qur'oni Karimlar haqida ma'lumot olgandan so'ng yana Bahouddin Naqshbandiy maqbarasiga qaytdik. Xattot G'afurjon domla bu gal bizga ziyoratgoh tarixi va ahamiyati haqida hikoya qildi. Hazrat Bahouddin Naqshbandiy majmualari bu yerda Hazrat Bahouddin Naqshbandiy qabrlari joylashgan. Hamda bu dahma deyiladi. Yo qadimda haram deb aytishgan bu joyni. Hattoki yozuv ham bor. Bu muborak haram deb aytilgan. Ya'ni Hazrat Bahouddin Naqshbandiy qabrlari atrofi nihoyatda bu barakotli joy, fazilatli joy. Bu yerda qilingan duolar qabul bo'ladi degan joy deb aytilgan. Shuning uchun bu yerda kishilar kelganda xuddi xonai Ka'bani Madina Munavvarani Masjidi Aqsoni ziyorat qilgandek mana shu yerda ham mana shunday bu shunaqa bir nihoyatda barakotli fazilatli joy deb aytishgan. Shuning uchun Hazrat Bahouddin Naqshbandiy o'zlari mana shu yashab shu yerda o'zlarining bog'lari bo'lgan shu bog'larining ichida o'zlari mana bu yonidagi havzni o'zlari qazigan ekanlar. O'zlari qazib shu yerda atrofida muridlari bilan suhbatlashib shu kishilarni tarbiya qilganlar, ularga ilm o'rgatganlar va vafotlardan oldin o'zlariga jon ko'rsatganlarki mana shu yerga kirmasalar degan sabablari shu yerdagi o'zlarining shogirdlari bilan birga o'tirib suhbat qilganlar. Ikkinchisi o'sha paytda shunaqa an'ana bo'lganki birovni yerida ko'milmayin, u qiyomatda qarzdor bo'lib turmayin, man o'zimni haqiqiy mol mulkim bo'lgan yerim bo'lgan joydan qiyomatda bosh ko'taring deb o'zlarini maqbaralarini o'zlarining bog'lari ichida qo'yishdan so'ragan ekanlar. Bu maqbara keyin qachon tiklangan? Bu maqbara asosan Buxoro amiri Abdulaziz xon tomonidan 1540 yillarda qurilgan. Ungacha kishilar Hazrati Bahouddin Naqshbandiy qabrlari mana Amir Temur amirzodalar kelib ziyorat qilishgan va shu yerda keyinchalik Shayvonlar Buxoro amiri Ubaydulloh xon bular kelib ziyorat qilishgan, bu yerda binolar qurishgan. Hazrat Bahouddin Naqshbandiy o'zlari qurgan masjid bo'lgan mana yonimizda. O'sha masjidni yoni qaytadan Buxoro amiri Abdulaziz xon 1540 yilda masjidni qaytadan Bahouddin Naqshbandiy o'zlari namoz o'qigan yerda qaytadan tiklagan. Mana bu inshoot. Bu inshoot saqqoxona deyiladi. Saqqoxona deyilishi sababi qadimda kishilar savob uchun suv, kishilar suv ichish uchun bir kichkinagina qurishgan, bino qilib o'sha yerga qum qo'yib, ichiga katta sharbat qo'yib, kishilar bepul suv ichish uchun qilingan savob ishlar. Mana bu yondagi havz ham Hazrat Bahouddin Naqshbandiy o'zlari qurishgan, sababi har buni havzi sharbat deyiladi. Havzi sharbat degani shuki, katta bayramlarda, Navro'zda, katta marosimlarda mana shu yerga sharbat solishgan. Kishilar shundan ichishgan. Shuning uchun to'ldirib to'lishgan, chiqishgan. Shuning uchun havli sharbat deyiladi. Sharbatki meva sharbati. Meva sharbati, shinni, shakar, qanddan solib, kishilar shuni ichgan uchun havli sharbat deyiladi. Uni xosiyati nimada? Havzni sharbatga to'ldirib ichishni xohlaydi. Kishilar Hazrat Bahouddin Naqshbandiy fayzlaridan, barokatlaridan bahramand bo'lish uchun, bu kishining sharaflari uchun qilingan hamda kishilarni ziyofat qilish uchun. Shayx Bahouddin Naqshbandiy davrida ham shunday qilinganmi? Yo'q, keyin paydo bo'lgan. Keyinchalik bo'lgan bo'lishi kerak, lekin mumkin u yerda mana u kishi o'zlari shogirdlariga, muridlariga shu yerda turib sharbat bergan degan gaplar bor. Sharbatki balki falsafiy ma'noda. Ikki ma'noda keladi. Chunki ilm sharbati bo'lishi kerak. Chunki u kishining aytganlar, bizni tariqatimiz suhbatdir. Xilvatda xilvatda ofat, xilvatda shuhratdir.
Shuhratda ofat bog'i deganlar. Ya'ni bizlar bizning tariqatimiz suhbat tariqasida bo'lish kerak. Xilvat uchun, ya'ni bir joyga borib o'tirib, qorong'uda o'tirishlik bu hech qanday foyda bermaydi. Balki suhbat qilib ilm ma'rifat tarqatishimiz kerak. Chunki xilvatda o'tirganda kishilar shuhratman falon kishi o'tirib Allohni zikr o'tiribdi, chiqmayapti degan so'z kishilarda qandaydir boshqacha uyg'onadi, bu kishi avliyo bo'lib qoldi deb kishilar kelib, u kishini ziyorat qilishni boshlaganlar. O'sha unday emas. Biz suhbat qilaylik, ammo xilvatda o'tirishganda bu mashhur bo'lib ketasiz. Lekin mashhur bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Ofat paydo bo'ladi. Nima ofat? Takabburlik ofati paydo bo'ladi. Manmanlik ofati paydo bo'ladi. Shuning uchun bizda takabburlik ham yo'q, manmanlik ham yo'q deganlar. Mana biz Hazrat Bahouddin Naqshbandiy qabrlari yoniga yaqinlashib qoldik. Mana shu shaklda qabr qachondan beri mavjud? Qachon qurilgan mana bu atrofidagi agar adashmasam marmar to'siq va qabr toshlari? Endi mana bilamizki Xonai Ka'bani to'rtburchak shaklida qurilgan. Ulug' ulamolar qabrlari ham mana hozir Bahouddin Naqshbandni Bahouddin Naqshband hazratlari tariqati Naqshbandiyaning qiblasi bo'lgani uchun u kishini ham nima qabrlari to'rtburchak shaklida qilingan. Usti ochiq turgan. Tasavvuf deganda birinchisi bu safoul qalb. Qalbni pokizalash, qalbni kibrdan, manmanlikdan, o'zini katta tutishdan, takabburlikdan tozalash ma'nosidir. Ikkinchi ma'nosi payg'ambar alayhissalom zamonlarida ahli suffa degan kishilar bo'lgan. Ular masjid, payg'ambar alayhissalom masjidlari yonida suffada yotib, o'sha dam olganlar, o'sha yerda o'tirib payg'ambar alayhissalomdan eshitgan hamma hadislarni, oyatlarni kishilarga tarqatishgan. Va ularni ahli suffa deb aytishgan. Ikkinchi ma'nosi, ya'ni tasavvuf ma'nosi suffa ahli degan ma'noda. Asosiy falsafiy o'zgachaligi nimada ana shu Naqshbandiy tariqatining? Tariqada Naqshbandiy asosiy maqsadi insonlarni tarbiyalash. Va hamda mana aytganimizdek tasavvuf deganimizda bu qalbni tozalashda ma'nosida. Asosan Hazrat Bahouddin Naqshbandning tariqatlari Allohni zikrini qalban aytishlik. Ovoz chiqarib zikr qilish emas, balki faqatgina qalbdan Allohni zikr qilishlik. Dil bayoru dastbaqor deganlari avvalo qo'lingiz ishida bo'lsin, mehnat qilib yuring. Ammo Allohni esdan chiqarmang. Allohni doimo qalbingizda bo'lishi shart deganlar. Shuning uchun zohir bo xalq, botin bo haq. Zohiran kishilar bilan ishlab yurasiz, muomalada bo'lasiz, chiroyli muomala bo'lasiz, lekin botinan ichki tomondan Allohni esdan chiqarmangiz kerak. Allohni doimo eslab yurishingiz kerak, Allohni zikrini aytib yurishingiz deb aytganlar. Azim Buxoroga birgina safarimiz mobaynida shu qadar qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'la oldik. Ammo qadim shaharning tarixi va qirralari shu qadar behadki, biz hali bilmagan jihatlari cheksiz ekanligi shubhasiz.